Barchaga salom do'stlar. Bugungi videomiz yana sizlar bilan Shiruz kanali. Bugungi videomizda bizlar sizlar bilan qamoqxonadan chiqish degan o'yinni o'ynaymiz. Bizlar bu o'yinda o'zimni obunachim bilan Gamer Uz bilan o'ynaymiz. Qarang, Sizlar bilan Gamer Uz. Oy, oy, salom. Meni Shero'z kanalida ham ko'rgansizlar. Bu avvalgi YouTube kanalimda bo'lgan bu obunachim, birinchi obunachim bo'ladi. Bu men bilan hozir Roblox o'ynayapti. Agar sizlar ham men bilan o'ynashni xohlasangiz, tezroq kanalga obuna va like tugmasini bosishni esdan chiqarmaymiz. Zo'r ekan-da. Rahmat meni o'yinga qo'shganingiz uchun. Ha, arzimaydi. Aytgancha bola kanalga obuna va like bosishni esdan chiqarmaymiz. Tez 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 like bosib qo'yamiz. O, ana kech tushdi. Bu o'yinda eng pastigacha tushish kerak do'stlar. Bu o'yinning ikkinchi qismi ham bo'ladi. Va hozir bizlar qaziymiz. Bu yerda toshlar ham bor ekan, a? Qudratim tugadimi? Bu o'yinda ham charchab qolish ani xususiyati bor. O. Kimdir potolokni yopib qo'ydi. Ha, jimmisin. Nima tezroq? Oh, qorovuldan qochish kerak bu o'yinda. Hozir bu o'yin juda ajoyib o'yin. Sizlarga ham o'ynashni tavsiya qilaman. Hozir biz mana pastki eh degan joygacha borishimiz kerak. Hozir esa tong otadi. Atigi 5 sekund qoldi. O'shandan keyin bizlar bu narsalarimiz qo'limizdagi. Yo'q, qo'y, politsiya yo'q, qo'y, Ha, farqi yo'q. Bir ochilmay qoldi. Tong otdimi? Hı? Mana olib tursang. Bu makallarga almashtirishimiz kerak va bunaqadirdan so'rasak nimadirga almashadi. Bu ovqatga almashadi ekan, yaxshi. Bo'ldi. Давай, ovqatni yeb olish kerak. Endi esa qazishni boshlash kerak do'stlar. Bu o'yin juda ham qiziq bo'lib. Bu o'yinni men eng yaxshi ko'rgan birinchi obunachim bilan o'ynayman. Ha, bo'ldi. Tezroq bu videoni Bomba nima uchun aka? Bomba bu portlatish uchun katta. Oh, abid vaqti bo'ldi. Ketdik, ketdik, ketdik. Tezroq, tezroq. Abidda shu ovqatlanish kerak. O go'sht beryapti aka, tezroq olish kerak. Ha, go'sht beryapti, давай. Ha, bitta beradi shunisi. Ha, yeyish kerak ekanda. Ha, mayli. Endi esa ketdik. Endi tezroq qazib, tezroq anaqa qilish kerak. Abid vaqti ham tugayapti. Tugadi abid vaqti. Bu magaga almashtirdingmi? Nimaga almashtirding? Go'sht yo'q-da. Oh, oltin topdim. Napashga. Oltin blok topdim, zolotoy. Iltimos do'stlar, meni katta orzum 1000 ta obunachi bo'lish. Iltimos, bu orzumga yetish uchun like va obuna bosing. Bomba ekanman aka. Ha, bombani yo'q, pastga tashlasa portlab ketadi. Hammasi qo'llanadimi? Oh, tez, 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 tez. Yo, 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 tez qamoqxonaga. O'zing yo'q, o'zi o'ldira, qoch. O'ldirdi. Oh, yo'q. Yo'q, men yonimga keladi. Ah. Do'stlar, lekin boyag'ida yomon yutqazib qo'ydik. Endi esa keyingi urinish, ikkinchi urinish va kir. Davay. Kir. Endi esa do'stlar boya yutqazib qo'ydik, lekin e'tibor bermaysizlar, lekin ancha harakat qildik. Unchalik emas. Endi birinchi kunga keldik. Lekin farqi yo'q. Endi esa ikkinchi o'yinimiz. Qani ketdik. Qani kim yutarkan? Kanalga obuna va like bosishni esdan chiqarmaymiz, do'stlar. Hop, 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 hop. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos, meni katta orzuyim 1000 ta obunachi bo'lish, iltimos. Meni maqsadimga yetkazing. Layk bosishni chiqarmaymiz. Hamma eshitaman, layk bosinglar. To'g'ri gapiryapti, albatta layk bosib qo'yinglar. Yo'q, o'rdak bo'ladi. Ovqatlanish vaqti bo'ldimi? Ha, ketdik, ovqatlanib olaylik bir. O'zi ana birato'la sotib olamiz. Hayır. Xotdog oldim men. Xuddi ketyaptimi? Xotdog. Boyag'ida lekin ayanch yutqazib qo'ydi, bu safar alamlarni olamiz. Rahmat aka. O chips berilgan. Bir xil odamlar joyida yo'q, ha, ana ovqatlanishga ketgan paytgacha. Tezroq, tezroq ovqat hazırlash kerak va sotish kerak. Aka, sizlar qachon kech bo'ladi? Ha, bilmadim, hali ancha vaqt bor-ku. Shundayam eshik yopib. Lopatga kerak emas, chips kerak emas. Qop kerak ayniqsa. Ah, ovqat oling, chips. Chips olaman soatim. Oqshomlar yeyishimiz. Boshlanib kun tushdi. Men ishda bo'laman aka. Ket tezki. Tezki. Voy, jinimsin, tezki. Oyoq qabul oldim o'zimni. Qayga? Jinimsin. Krisali qilyapsiz lekin. Kelyapti, kelyapti. Bombak 12 ta ekan-da. 12 ta bumaga kerak. Bu yerda bumaga pul qadriga teng ekan. Men 10 ta bo'lmagan bor. Do'stlar, bu tezroq qochsaydi endi. Aytgancha kanalga obuna va like bosishni iltimos sizlardan yana so'rayman, chunki Mana qo'yman. Давай, ket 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 ket. Давай, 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 давай. Salroq qazish kerak, to'g'rimi? Ha, salroq qazmasak bo'lmaydi. Hop. Ovqat energiya qo'ymoqda. Давай, chipsi. Давай, qazishni boshlaymiz, olg'a. Meni energiyam tugadi. Ha, menga yetti qildi. Bumakaga almashtiribki, bumaka beradi. Ana kuchli tog'a. Taysonmi deymizmi? Ketdik, ketdik, ketdik. Oh! Ketdik, obed vaqti bo'ldi. Birdaniga narsalarni sotib qo'ydim. Bu safar nima ovqat? Bu safar pitsa berdi. Pitsa berar ekan bu safar lekin. Tezroq olish kerak, to'g'rimi? Pirojnoe. Meni ovqatda juda ham ko'p. Do'stlar, agar siz mana shu Gamer o'zi haqiqiy ismini so'raydigan bo'lsalaring, keyingi videoda ko'rsataman. Agar 100 ta like bo'lsa, mana shu Gamerni ismini ko'rsatamiz. Давай. Endi ovqat yeb. Ovqating bormi? Hech narsa bermayapti aka bomba. Ha, keyinroq bersa kerakda. Tezlash, hozir 19 10. Energiyam yo'q aka. Eshikni yopdingmi? Yo'q. Yo'q, yo'q, eshikni chiqaryapti. Ha. Men unda qazib turaman. Bitta xuddi bu pitsa yeb olay. Pitsa qorin to'yg'izadi, eng yaxshi narsa pitsada. Lekin yog'li emas ekan. Yo'q, eshik yopmagandim-ku. Yopdim men eshikni. O'yin нереально bomba o'yin. Chiqib ishlangan bu o'yin juda ajoyib. Lekin hozir 40 sekunddan keyin nima bo'ladi? Oy, chiqish kerak. Kanalga obuna va like bosishni esdan chiqarmaymiz, do'stlar. Yanagi kontentlarda mana shu Gameruzni ismini ochamiz. Shu paytda chiqib qo'ysak bo'lmaydimi? Yo'q. Bu sir bo'la qolsin. Keyingi safar, keyingi videolarda albatta ko'rsatamiz. O, futbolniy to'p bor ekan. Mana yerda futbolniy to'p topib oldim. Men haliyam ovqatga xotdogni ham asab qo'yganman. Doim bor ovqatlar sotish kerak bo'lmaydigan narsa kerak. Qani? A? Nima aka? Buni har bir lopatkamiz bizlar o'zimiz kuchaytirmaymiz, do'stlar. Ularni o'zlari kuchaytiradi, lopatka shunaqa narsalarni o'zlari kuchaytiradi. Yaxshi, yaxshi. Aka, menda bomba bor, bomba. Ah, borib. U как раз обед vaqti bo'ldi. U Tysonga o'xshab ketar ekanmi? O'zbek Tysonga. Rost aytaman, mana shu Tysonga o'xshar ekan, mayli. Ketdik, obed qilishga boraylik. Chips berdi ya. Aka, politsiya bu yerlarga kirishi mumkinmi? Ha, kirishi mumkin ularga. Yaxshi bo'lsa nima qiladi? Men aytaman, mana yerda pirojnoy narsa, pirojnoy nabot ovqat ekan. Dahshat ovqat ekan pirojnoy. Sen nima sotasan, ha? Meni o'chirishmi aka? Ha, yo'q, o'chirganim yo'q hali. Просто Tysonni kulgili videosini qo'yib qo'ydim-da. O, bomba sotyapti-ku buni qiz. Ha, bombani bittasini oldim. Hozir portlataman uni. Qoch tur bombani oldim. Eshikni yopyapman, ha. Qoch. Bo'ldi aka. Bo'ldi, bomba otdim, hozir portlaydi. O, hamma narsani olamiz, давай. Aka, meni ham bombam bor. Tasha. Stolsiz. Bo'ldi, chiqib oling. O, sandiq topdim. Ikkinchi sandiq senga, sen uchun ikkinchi sandiq. Qayerda? Mana orqangga qara, sandiq turibdi. Sandiq nechta bo'lmaga turar ekan, qani? Sandiq ochsak bo'lar ekan. O, sandiq ichidan nima tushar ekan, qani, qani, qani. Xuddi tushdi menga, sengachi? Shu qayta ochaydi. Ha, sandiq buni olib bossang o'zi ochiladi. Qani senga nima tushar ekan? Olma. Olma tushdi. Mayli, o'zing qanday qay. Ay, do'stlar, lekin shu o'yin qisqaroq bo'ldi, lekin ozgincha yordamlaring bilan sizlarga rahmat aytaman shuncha obunachi yetganlaring uchun. Aytgancha kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Bo'lmasam hammaga xayr. Aytgancha, agar 100 ta like bo'lsak, mana shu gamer ismini ochamiz. Qani? Ha, mayliga. Hamma bilan xayrlashib qo'ychi. Xayr do'stlar. Ha, bo'pti. Obuna bosishni esingizdan chiqarib qo'ymang. Ha, bo'pti. Xayr do'stlar barchaga.